Ata-ana ajrashib ketsa, balani elishqa kim eng haqliq? Barcha hamdu sana Allohga xosdir. İmam İbn Abdulbar Al-Kafi namlıq asırda, İmam İbn Qudama Al-Mughni namlıq asırda mundaq degan. Ölümalar icmaqa kelgan masalalardan biri shuki, ata-ana ajrashsa, bala toki aql yishiga kelguncha balani beqish huquqiga ana bekroq haqliq bo'ladi. Chunki balalar bu bosqichda faqat onali bera oladigan mehr-muhabbat va ko'ngil bo'lishga muhtoj bo'ladi. Biroq ayol boshqa erga yotliq bo'lsa, bola bilan o'gay ota o'tirsida ziddiyatlar bo'lganligi sababli onaning bolani beqishga bekroq haqliqligi ko'tarilib ketadi. İmam İbn Munzir ayol kishi boshqa erga yotliq bo'lsa, ayol kishining bolani beqishdagi huquqi bekor bo'lib ketadiganligi to'g'riliq ijmo bor degan. İbn Abdulbar Al-Kafi 1-jild 296-bet, Al-Mughni 8-jild 194-bet. Abdullah ibn Amr radiyallahu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Bir ayol payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga kelib, "Ey Rasululloh, bu mening 10 oy qursoq ko'tarib tuqqan o'g'lim. Men o'z sutim bilan uni boqdim. O'g'lim mening quchqimda cho'ng bo'ldi. Amdilikda buning dadisi meni taloq qildi. Buni az keldi deb bolani mendan tortib olmoqchi bo'layotdi" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayolga, "Siz boshqa er bilan to'y qilmagan muddatda bolani beqishga haqliqsiz" dedi. Musnad İmam Ahmad 6707-hadis, Abu Davud 2276-hadis. Albani Sahih Abu Davudda sahih degan. İmam İbn Kasir faqihlarga yo'l ko'rsatuvchi nomli asari 2-jild 256-betda sahih degan. Ölümalarning icmoyiga asosan, er kishi ayoli bilan uy tutayotgan bo'lsin yoki uni qo'yib yotgan bo'lsin, ikkili ahvolda bolaning chiqimini o'z ustiga oladi. Bolaning onasi mayli nomrod bo'lsin yoki boy bo'lsin, bolaning dadasi hayotli bo'lgan ahvolda bolasining chiqimini o'z ustiga oladi. Agar bolani ona boqsa, dada bo'lg'uchi har qanday ahvolda bolaning chiqimini qilib beradi. İslam sual cevapları toruning 20473 numurluq fatavasının bir qismi. Furqan Davat Merkezi tercim qilib tarqatdi. Mujtahidlar fatvalari blogidan ilindi.